Osmoniylar va Saudi davlati o'rtasidagi hodisalar mavzusidamiz. Muhammad Vahob rahmatullohning da'vatlari 3 bosqichda o'tganligini o'tgan darsda ishora qildik. Birinchisi Muhammad Vahob va kishidan keyingi o'sha Saudlarda Usmoniylar bilan aloqasi, ikkinchisi keyin ularda yiqitilinish davri, uni o'tamiz hali. Va keyin uchinchisi Sulton Abdulhamid zamonidagi ularni davri. Hozir shu birinchi bo'limidamiz. O'tgan darsda aytdik, aslida Muhammad Vahob va Saudiylar, Muhammad Saudning bolalari ya'ni ular Makkaga tobi edi. Makka esa Misrga tobi edi. Misr esa Usmoniylarga tobi edi. Usmoniylar Vahobiylarni, ya'ni Saudiylarni Misr orqalik boshqarardi yoki Makkadagi ashroflar orqalik. Shunda aytdik, ana shu Makkadagi ashroflar urushni boshladi. Saudiylar bilan, ya'ni Vahobiylar bilan Usmoniylar o'rtasida. Buni urushni boshlaganining sababini aytdik, chunki Muhammad Vahob da'vati ta'sirida Saudiylarni davlati kengayib ketdi. Shuning uchun ular keyin bu narsada ko'ra olmay urush qilishni boshladi Saudmanlar, Makkani hokimlari, ashroflar. Mana 1205 hijriy yildan 1220 hijriy yilga qadar Makkani ashroflari bilan Vahobiylar va Saudiylar o'rtasida urushlar bo'lib o'tadi. Shularda mana hozir bu Vahobiylarning eng katta dushmani bo'lgan Dahlan degan tarixchining gapidan keltiriladi, toki kimdir bir sizlar Vahobiylarga yon bosyapsizlar demasligi uchun. Vahobiylarning dushmani o'zi tan oladiki, o'sha Dahlan degan tarixchi birinchi bo'lib urushni boshlagan Makkani ashroflari bilan Usmoniylar bilan Vahobiylar, ya'ni Saudiylarni urushtirgan Makkani ashroflari. Mana shu birinchi urush 1205 hijriy yilda bo'ldi. Makkani ashrofi, ya'ni hokimi, uki o'sha Usmoniylarga tobelikni da'vo qilgan hokim. O'zi birinchi boshlab Vahobiylar Saudiylarga, ya'ni Najdga otliqlar jo'natdi, askarlar ya'ni. Va birma-bir qabilalar uning itoatiga kira boshladi, Makkani itoatiga. Qishloqlarda birma-bir bosib ola boshladi. Bu qaysi qishloq shaharlar hozir? O'sha Vahobiy Saudiylarga tobi qishloq shaharlar. Ariq Dasim degan joygacha yetib bordi hattoki Saudiyadagi. Ana shunday qilib Najd qishloqlarini ham egallay boshladi. Najd qishloqlariki o'sha Saudlarga va Vahobiylarga tobi bo'lgan qishloqlar. Ba'zisini urush qilib olardi qishloqlarni, ba'zisini urushmay ham shunday aholi taslim bo'lib olardi. Doriya mintaqasini ham egalladi Najd qishloqlaridan bu ham. O'sha yerda 11 erkakni suydi. Bu o'sha Saudi va Vahobiylardan. Mana kim boshlayapti urushni qarang. Mana shu Makkani hokimlari qilyapman shu ishni. Keyin odamlar qocha boshladi ulardan. Tabiiyda endi suygandan keyin qocha. Va bir jamoat esa asir tushdi. So'ngra Miska degan qishloqqa bordi. U yerda ham aholi qochib ketdi. Yurni egallab oldi borib ashroflar Makkadan. So'ngra yerdan chiqdilarda Savoch qishlog'iga keldilar. U yerda ham aholi qochib ketdi. Demak, odamlar qochib ketayotgani dalilki ular zulm qilyapti. Keyin Asla qishlog'iga bordilar. Vadoh qishlog'iga bordilar. U yerdagi aholi esa omonlik talab qildi qochmasdan. Ana shunday qilib Bukayriya qishlog'i ham shuni ham egalladilar. U yerdan ham ketdilar, keyin Unayzaga tushdilar. Qoyati Bissomga va u yerda aholi qal'ada edi. Aholini qamalga oldilar. Bir necha kun keyin urdan ketdilar. Chunki vaqt juda cho'zilib ketdi qamaldan, ya'ni askarlar charchab ketgan. Shundan keyin ularning ko'pchiligi Ummul Quro, ya'ni Makkaga qaytib ketdilar. Chunki yarim yil urush bo'lganda askarlar charchab ketgandi. Mana shuni hozir o'sha Vahobiylarning eng katta dushmanlaridan bo'lgan tarixchi Dahlon Xulosatul Kalom fi Umaro il Baladil Harom degan kitobida keltiryapti. E'tirofiki, birinchi bo'lib urushni Muhammad Vahob boshlagan yo'q, u kishining bolalari ham boshlagan yo'q. Va Muhammad ibn Saud ham boshlagani yo'q, Muhammad ibn Saudning bolalari ham boshlagani yo'q. Birinchi bo'lib urushni Makkani ashroflari boshladi. Mana ochiq e'tirof mana shu tarixchidan. Bu odam Makkani tarixchisi va eng qattiq dushmani deyaptilar mana Vahobiylik da'vatidan.
Ana shu e'tirof etyaptiki, Makkaning o'sha Ahl Baytdan bo'lgan hokimi Sharif G'olib o'sha birinchi bo'lib Najd qishloqlariga 1205-hijriy yilda urushni boshladi. Va uni ustiga aytdik, o'sha Vahobiylar bilan Saudiylarni hajdan man qilib qo'ydi. Va keyin ularga dushmanlik qila boshladi. Qanchasini o'ldirdi odamlarni, asir oldi nohaqdan. Ana shu sabab uchun keyin mana Usmoniylik xilofatidan amr keladi. Misr podshosi Muhammad Ali Bashaga borib Makkaning hokimi Ashraf G'olibni ham qama va fitna qo'zg'aganligi uchun Nargisni ham ushlab qama deb, ya'ni Saudiylarni ham. Ikkalasini ham qamatishga buyruq keladi. Demak, Usmoniylar hozir Makkaning hokimi Sharif G'olibni qamatishga buyurayotgani, holbuki o'ziga tobi u. Mana shu dalilki demoqchimiz, Usmoniylar ham avvalda bilgan urushni, ana shu Makkaning hokimlari chiqarayotganligini. Shuning uchun uni qamatishdi. Chunki Hijoz bilan Najd o'rtasida fitna chiqaryapti bu odam degan. Hijozdan maqsad o'sha Haromayn. Najd bo'lsa Muhandoxobdi o'lkasi, ya'ni Saudlar bilan. Va Dahlan aytadi. Ana shu Misr podshosi Muhammad Ali Bosho kuchlari bilan, askarlar bilan Misrdan Hijozga kirib kelishligi haqida va Hijozni Saudiylardan qaytib olishligi, keyin Misrga qaytib ketishligi voqealarini zikr qiladi. 1230-yilga qadar bo'lgan voqealarni. O'shanda Misr podshosi kelib, yuqoridagi Muhammad Ali Basho o'zining o'g'li Tusan Bashoni askarlari bilan Hijozga qo'yib ketdi. Ya'ni Vahobiylar va Saudlarga qarshi qo'yib ketgan Hijozga. Va yoki o'sha Makkaning hokimlari bilan ular o'rtasida bo'layotgan urushlarni to'xtatish uchun. Keyin Shabon oyida Tusan podsho bilan Abdulloh ibn Saud o'rtasida urushni tark qilishga sulh bo'ldi. Tusan podsho kim dedik? Usmoniylarga tobi Misrdan kelgan podsho. Abdulloh ibn Saud bo'lsa, u ham Usmoniylarga tobi, faqat endi mana Makkani hokimlariga urush qilgan u. Xullas sulhga kelishdilar. Va Abdulloh ibn Saud, yani o'sha paytdagi Saudiylarning hokimi bu. Usmoniylarga itoat qilishga rozi bo'ldi. Muhimi qonlar saqlansa bo'ldi musulmonlarning qoni dedi. Va 20 ta Vahobiylarni Tusan podshoga jo'natdi sulh uchun. Vahobiylardan maqsad berdi Muhandoxobni navaralari, chavaralari o'sha ulamolar bular, ya'ni. Kim bilan sulh qilyaptilar? Misrdan kelgan Tusan podsho bilan. Va bu sulh bo'lib o'tdi. Tusan podsho ularni o'sha Vahobiylarni muzokaraga kelganlarini ba'zilarini Misrga jo'natdi. Dadasi Muhammad Ali podshoni oldiga, dadam bilan kelishinglar deganda. Lekin u Muhammad Ali podshoga bu sulh yoqmadi. Chunki u ham o'zi ko'rib turibdi, Muhandoxobni da'vati kuchayib ketayotganligini, u ham o'sha yaxshilikchi yo'q qilishni istagan shu da'vatni. Va o'sha Saud davlatini ham. Uchun sulhga rozi bo'lmayapti, buni qarang. Va unga kelgan o'sha mehmonlar Vahobiylar daligi delegatsiyasi deyiladimi endi. O'shanga ham yaxshi e'tibor qaratmadi ham. Misr podshohi. Va o'sha Vahobiylardan ikkitasi Muhammad Ali podsho bilan uchrasha oldi, bor yo'q. O'shalarga ham yomon xitob qildi, ya'ni urushib ularni ham haqoratlab so'kkan. Sizlar muxolifat qilyapsizlar bizga degan. Ya'ni qarshi chiqyapsizlar Usmoniylarga degan. Vahobiylarni xullas navsonatiga tegdi. Ammo ana elchilar Vahobiylardan kelgan. Ular uzr so'rashdi. Nimaki haligi qo'zg'olonlar bo'lgan bo'lsa biz tomondan deb kechirim so'radi Muhammad Ali podshodan. Va aytdiki, bu ana u hozirgi Saudlarning hokimi Abdulloh ibn Saudning dadasi Saud o'lib ketgan. O'sha o'zi bir qaysaroq odam edi-da u, bir qiziqqonroq odam edi. O'zi podshohlikni istagan va dinni qoyim qilishni ham istagan odam edi. O'sha qildi deb Saudni bo'yniga to'nkashyapti. Usmoniylarga bo'lgan nima gap so'zlar bo'lgan bo'lsa yoki o'sha Makkaning hokimlariga bo'lgan gap so'zlarning sababini o'sha Saudga to'nkashyapti. U Saud kim dedik? Muhammad ibn Saud bor-ku, Muhandoxob bilan ittifoq tuzgan. O'shani navarasi bu Saud, kichkina Saud u, ya'ni. O'shani ana shu qiziqqonroq odam edi, podshohlikni istagan, o'sha qildi deb o'shanga to'nkashdi. Ammo hozirgisi bo'lsa, bu Saud hokimi Abdulloh ibn Saud bu yaxshi bir odam bu deb uni yumshoqligini, uni qon to'kishni yomon ko'rishligini, bobosi Abdulazizdagi inson ekanligini zikr qilishdi Vahobiylar. Xullas Saud podshohi hozirgisi o'sha hozirgi deganda endi o'sha
mana shu voqealarda 1230-yillardagi, ya'ni Saud podshohi Abdulloh Saudni oqlashga harakat qilyapti, vahobiylar delegatsiyasi Misrga kelgan. Chunki haqiqatdan ham mana shu Imom Abdulloh Saud bu o'sha Abdulazizga o'xshagan, bobosiga o'xshagan adolatparvarroq podshohlardan bo'lgan. U davlatga bo'ysunadi deyishdi. Davlatdan maqsad Usmoniylar davlati. Mana bunga misol vazir, Usmoniylar vaziri Yusuf podshoh Madinaga borganda o'sha Abdulloh ibn Saud bilan uchrashgan va o'rtalarida ularda aloqalar do'stona bo'lgan. Hech tortishuv bo'lmagan o'rtalarida. Biror narsada muxolifat bo'lmagan va hech qanday ixtilof yo'q edi o'rtalarida. Illoki o'sha Saudning zamoniga kelib bo'lgandi u. Ya'ni o'sha Saud zamonida aytdik, Abdulloh ibn Saud o'sha Abdullohning dadasi, o'shandagina shu ba'zi kelishmovchiliklar bo'lgan. Unda ham asosiy sababchi Usmoniylar Saudiylarni yomon ko'rib qolishiga yoki Saudiylar Usmoniylarga tish qayrashiga asosiy sababchi o'sha Makkani hokimi Sharif G'olib. O'sha qildi, nima qilgan bo'lsa deb o'shanga to'nkashdi. Bu Amir Abdulloh ibn Saud emas deyishdi. Bu siyrati yaxshi, ixtilofni tark qiladigan odam. Mana yo'llarda omonlik qilib hojilarga yo'llarni, ya'ni qaroqchilardan tozaladi. Musofirlarga yo'llarni tozaladi qaroqchilardan. Deb xullas ana shunday qilib bu vahobiylar delegatsiyasi Misrga kelgan Abdulloh ibn Saudni oqlashga harakat qilishdi. Buni kim gapiryapti? Ana shu yuqoridagi o'sha vahobiylikning eng katta dushmanlaridan bo'lgan tarixchi Dahlon gapiryapti. Ana shu ham bir dalilki, demak, ba'zilar aytganidek, Muhammad ibn Abdul Vahhab Usmoniylarga qarshi chiqmagan. Yoki Muhammad ibn Abdul Vahhab ittifoq tuzgan yonidagi Saud amiri Muhammad ibn Saud ham Usmoniylarga qarshi chiqmagan. Undan keyin Abdulaziz ham Saud podshohlaridan Usmoniylarga qarshi chiqmagan. Xuddi shuning Muhammad Vahhabni o'g'illari, navaralari ham Usmoniylarga qarshi chiqmagan. Kimdan boshlandi bu dedik? Mana o'sha Saud zamonidan, kichkina Saud zamonidan boshlandi. Va unga ham sabab dedik, Makkani hokimi Sharif G'olib. Va xususan mana Saudlardan Abdulloh ibn Saud to'laqonlik Usmoniylarga tobiylikda itoat qiladigan hokim edi. Xullas mana o'sha Makkani hokimi Sharif bilan Dar'iyya mintaqasini o'sha Saudiyani, ya'ni 3-chi hokimi Saud ibn Abdulaziz o'rtasidagina bu nizolar bor edi. Yani shuning uchun ham aytdik, Muhammad Ali podshoh keyin Misrdagi Makkani hokimini ham qamashtirib yurgan va o'sha Saudni ham qamashtirib yurgan, ikkalasini ham ularni Istanbulga jo'natgan ana shu fitnani to'xtatish uchun. Bu ish haqiqatdan shunday bo'ldi, ya'ni ikkalasini ham qamoqqa olingan. Faqat bu qamoqqa olinishga farmon berilgach, Makkani hokimi G'olib haqiqatdan qamoqqa olindi. Lekin Saudni qamoqqa olinishga ketayotganda Muhammad Ali'nin askarlari, Saud o'zi vafot etadi Alloh taqdiri bilan. Ammo u Sauddan keyin uning o'g'li Abdulloh ibn Saud, bechara u odam o'zi solih amir bo'lsa ham otasini qilgan ishini tovon pulini o'sha to'laydi. Ya'ni yemagan somsasiga pul to'laydi deb shuni aytadi-da, otasini kasriga o'sha o'g'il qoladi. Usmoniylar quvvatlari Misrdan borgandan keyin Saud o'lgan, uni o'g'lini ushlashadi keyin. Abdulloh ibn Saudni. Uni qancha vahobiylar oqlashga harakat qilmasin, bu yaxshi odam, dadasiga o'xshamaydi deb bu narsa kor qilmaydi baribir. Ana o'sha o'g'li uni nimasiga qoldi? Jinoyatining kasriga Abdulloh ibn Saud qoldi. Chunki u Abdulloh ibn Saud aytdik, o'zi Usmoniylarga tobiylikni itirof etardi, qarshi chiqish niyati ham yo'q edi. Shu uchun ham aslida bu o'g'il baribir yaxshi o'g'illik uchun Abdulloh ibn Saud Misrda podshosi Muhammad Ali podsho u Abdullohga va'da beradi. Men Bobil Olida Istanbulda senga sultonning oldida shafoat qilaman deydi. Bobil Olida maqsad Istanbuldagi mintaqa. O'sha yerda, ya'ni Usmoniylar sultoniga men seni shafoat qilaman, ya'ni seni oqlayman. Otasini qilgan ishida bu o'g'ilda ayb yo'q deb seni jazodan olib chiqaman deb va'da bergan. Lekin bu va'da amalga oshmagan, chunki baribir Usmoniylar Abdulloh ibn Saudni borib olib borib o'ldiradi. Endi shu orada Tuson podshoh vafot etdi. U kim? Hijozga kelgan
Misrdan borgan Muhammad Ali Pashoni o'g'li. Bu 1231 yilda vafot etdi vabo sababidan. Misrda vabo tarqagandi. Yoshi 20 yosh edi unda. Yosh bola edi mana. Keyin Muhammad Ali Pasho Hijozga uning askarlari o'z askarlarini jo'natdi, yana Hijozda uning nufuzi davom etdi. Va Makkaga noib qilib Hasan Pasho qo'yildi. Unga maslahatchi qilib Sheyx Ahmad Turkiy qo'yildi. Va Sheyx Shambar al-Munami. Va tinimsiz Misrdan Hijozga askarlar kelib turdi. Toki o'sha Vahobiylar va Saudiylar davlatini endi qo'zg'olon qo'sadigan xatar bilan tinmay Misrdan askarlar kelib turibdi Saudiyaga, ya'ni. Keyin Muhammad Ali Pasho boshqa bir o'g'li Ibrohim Pashoni Hijozga jo'natdi. Makka Madinaga. Muharram oyida Hijriy 1232 yilda shu Vahobiylarga urushni davom ettirish uchun va Dar'iyani to'liq egallash uchun. U Dar'iyaki o'sha Abdulloh ibn Saud va uni o'sha o'tmishidagi Saud oilasini poytaxti bu. Ibrohim Poshoh keldi askarlari bilan, juda katta askarlar bilan keldi. Uning ustiga undan avval qancha askarlar kelgan o'z Misrdan Saudiyaga? Va Baytul Moldan katta mollar olib kelindi. Katta kuch bilan kelinyapti-da xullas. Mutlaq o'sha Saud davlatini va Vahobiylikni yo'q qilish uchun. Va Makkaga yetib keldilar. So'ngra askarlar bilan Dir'iyaga yo'lga chiqdilar. Yo'l-yo'lakay har qanday yetgan yerlarini bosib egallab ketdilar. Misrdan kelgan Usmoniylar askarlari. Hech kimsa qarshilik ko'rsatolmasdi ularga. Ko'p arablar ham qo'shildi ularga. Va ularning to'ati ostiga kirdi arablar ham. Oxiri Muton degan shaharga yetishdi Jumadul Ula oyida. O'sha 1232 yillarda. Va o'sha Muton aholisi bilan Usmoniylar askarlari o'rtasida bir jang bo'lib o'tdi. Vahobiylar bilan, ya'ni Usmoniylar o'rtasida o'sha yerda jang bo'lib o'tdi. O'shanda Vahobiylardan katta qismi qatl qilindi. Vahobiylar bog'ilik qilyapti deyilgan tarixda. Vahobiylar itoat qilaman deb turgan bo'lsa ham, yo'qsa kelajakda sizlar hali qo'zg'olon qilasizlar deb kelib o'ldirilyapti ular. Bog'ilik deyilmaydi. Alloh bog'ilikni o'ldirishga ijozat bergan bo'lsa oyatda haqiqatan voqilik bilan bog'ilik qilgan bo'lsa, va in fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra degan. Haqiqatan o'zi qissa shu bog'ilikni bir boshqasiga. O'shanda ham keyin qaytsa, bo'lib to'xtaysizlar degan. Yo, hali sen bog'liq qildingmi, yana kelajakda bog'liq qilasan deb urushilavermaydi unga. Xullas, xatolik Usmoniy xilofatdan ham o'tgan bu yerda. Va o'sha Misr podshohlari Usmoniylarga tobi bo'lgan. O'shalardan ham xatolik o'tgan, chunki urushmasa ham qo'ymadi. Noto'g'ri siyosat bu. Bog'liq qilmasa ham qo'ymayapti. Ha, kelib qanchasini o'ldirdilar Vahobiylarni. Va qanchasini asir oldilar. Qancha chodirlarini, ularni mitfalari, ya'ni haligi zambariylari endi urush asboblarida ularni g'animat qilyaptilar Usmoniylar askarlarimizdan keyin. Keyin xullas shunday qilib bu qishloqlarni egalladilar Vahobiylarga topib bo'lgan qishloqlarni. Bu xush xabarlar Makkaga yetib bordi. Makka aholisi ham bundan xursand bo'lib, hamma yoqda zambariylar otildi. Ha, endi odamlar xususan mana shunaqangi fitna paytlarida kim g'alaba qilsa o'shanga zambari otaveradi. Bu narsani yashab ko'rdik biz. Misr tarixida o'zimiz yashab ko'rdik. Misrda Husni Muborak inqilob bo'lganda ham yoqda zambari otildi shunaqa panqar-mung'ur qilib. Ha desa ixvonlar keldi, endi zo'r bo'ladi, islomiy bular hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, ixvonlarga yiqitilib yana o'sha askariy hukumat, siyosiy hukumat kelganda yana zambari otishdi aholi chiqib. Ha, endi nima bo'ldi desa, endi mana askariy hukumat keldi, endi hammasi zo'r bo'ladi. Odamlar xalq shunaqa. Kim kelsa o'shanga zambari otaveradi. Bu hech kimni haq nohaqligini o'lchamaydi kimga zambari otilishi, ya'ni. Zambaridan maqsad hozirgi zamonda hali salyutlar otilini bayram qilishda, ya'ni. Xullas shunday qilib Makka aholisi bundan xursand bo'ldilar, Vahobiylar, Usmoniylar o'ldirganidan, ya'ni. Keyin bu xush xabarni Misrga jo'natdilar. Yani Misr aholisi ham mana bu xuddi shunday Saudlar qilganidek, ya'ni Makkaliklar qilganidek hamma yoqda zambari otib, ular ham xursand bo'ldi. Keyin Ibrohim Pasho Shaqro qishlog'iga ulga chiqdi. Shaqro qishlog'ida o'sha paytdagi Saudlarning podshosi Abdulloh ibn Saud bor edi. Yuqorida aytilgan yaxshi shaxs, ya'ni Saudlarda yaxshiroq hokim edi deydi-ku. Keyin bu Abdulloh ibn Saud Ibrohim Pasho kelayotganini eshitib, u yerdan qochib ketdi Dar'iyaga.
yarim kechasi qochdi. Daraya endi ularni poytaxti. Keyin Ibrohim Pasha Shahroga yetib keldi, Abdon Saud yurdi tashlab ketgan, yurdi egalladi. Ya'ni hech qanday urushsiz. Shu orada endi Daraya bilan bu Shahro qishlog'ining o'rtasida bor yo'g'i 2 kunlik masofa qolgandi. Ya'ni xullas Usmoniylar Saudlarni poytaxtiga 2 kunlik masofa qolgan darajada yaqinlashdi Daraya'ga. Keyin haqiqatdan yetib bordi Daraya'ga Ibrohim Pasha va yurdi qamalga oldi askarlar bilan. Askarlar Usmoniy askarlar ham bor, ular ichida arab askarlar ham bor. Shu qamal asnosida Ibrohim Pasha ba'zi yumushlari bilan Daraya'dan uzoqroqqa ketganda askarlarini tashlab ketganda Vahobiylar ancha Ibrohim Pasha yo'qligidan foydalandilarda va askarlarni urib oldilar. Usmoniylar askarlarini g'aflat paytida va ulardan katta qismini o'ldirib yubordilar va ularni qurol-yaroq zaxiralarini yoqib yubordilar. Haligi nimalari bormi, zambariklari, o'qlari, poruxlari hammasini yoqib yuborganlar. Ana shu narsani endi ko'rsatsam sizga faqat haligi tangani bir tomonini. Nima emish, mana Vahobiylar Usmoniylar askarlarini o'ldirib, ularni qurol-yaroqlarini portlatib yubordi. Har doim shunaqa qilgan o'zi bular deb gapiriladi. Ha bu tangani bir tomonda bor. Undan avval Usmoniylar nima qilib yurtib edi o'zi? Misr askarlari bilan. Ha kimda ish mumkin xalifada haqqi bor kelyapti deb aytdi-ku, u itoat qilaman desam bor o'ldiraveramni ertaga bog'ilik qilasan degan niyati bilan uni jazolab. Avval qilsin edi bog'ilikni, keyin urushsa haqqi bor edi. Xullas mana shu adolatsizlik bu. Biz mana darslarda kim ishlayotgan bo'lsa boshdan Usmoniylar haq bo'lgan o'rinda Usmoniylarda haq deyapmiz mana. Maturidiy bo'lsa ham ular. Sufi bo'lsa ham. Lekin nohaq bo'lgan o'rinda nohaq deyapmiz. Hech kim hech qaysi tarafga bu yerda yon bosganligi yo'q, ya'ni. Keyin bu narsada o'zi Usmoniylarda to'g'ridan-to'g'ri roli ham yo'q. Misrliklar qilyapti buni. To'g'ri, o'shalar Usmoniylarni tobi askarlari, lekin nima bo'lganda ham Usmoniylar o'zi qilayotgani yo'q bo'lishdi. O'sha Misrliklar endi hozirgi zamonda hattoki qarang, shunchalik texnologiya aloqa rivojlanib turib, fitna chiqib ketadi ana shunaqa paytlarda. Endi avvalgi zamonlarda aloqa qilish qiyin bo'lgan xilofat markazi Istanbul bilan, shuning uchun bunaqangi narsalarda ularga bir noto'g'ri ma'lumotlar yetib borgan bo'lishi, shuning uchun ham Usmoniylar hujum qilishga buyruq berib yuborgan bo'lishligi ham mumkin. Xullas shundan keyin Usmoniylarni mana askarlarini, o'sha Misrdan kelgan Misr askarlarini Vahobiylar o'ldirdilar. Keyin bu xabar Misrga yetib bordi. Aynan shuni kutib-turganda endi ular mana o'sha Vahobiylarni va Saudiylarni bog'liq qilishligini. Ana shu paytda Misrdagi podshoh Muhammad Ali podshohni g'azabi qo'zib ketdi va yana katta hamla jo'natdi. 3 bo'linma bilan, 3 bosqich bilan. Ya'ni Misrdan o'sha Saudiyaga jo'natyapti, Hijozga, Daraiyaga, Vahobiy va Saudiylarga qarshi. Quruqlikdan ham askarlar jo'natdi, Shom orqali, ya'ni Misrda. Va dengizdan ham askarlar jo'natdi. Ketma-ket askar jo'natdi. Va ularga ko'p dirhamlar, oziq-ovqat ta'minot zaxiralar qo'shib jo'natdi kemalar bilan, ya'ni. Shunday qilib Ibrohim podshoh ularni taraflariga hujum qilaverdi, ya'ni Saudiyaning atroflariga va qamalni qattiq qilaverdi askarlar. Kundan-kunga quvvati ortib ketaverdi Misrdan kelgan askarlarni. Bir qancha voqealar bo'libdi. Oxiri 1233 hijriy yilda o'sha Daraya shahrini ham Misrdan kelgan askarlar egallaydi. Ya'ni qamalda turib, oxiri Abdulloh ibn Saud askarlari taslim bo'ladi Vahobiylar bilan. Keyin Makkaga xushxabarlar keldi va Makkada zambaraylar otildi. Xuddi shuningdek Misrga ham xushxabarlar keldi, zambaraylar otildi. Muhammad Ali podshoh, Misr podshosi bundan qattiq xursand bo'ldi va shu narsaga xursandchilik qilib 1000 ta zambarak otgan ekan. 1000 ta zambarak. Ya'ni taslim bo'lganligidan, xursand bo'lganidan qilyapti bo'lishdi. Qolayni ba'zi o'sha rivoyatlarda aytilinadi, Qohirada Misrda o'sha nimalarni yiqitilgandan keyin Daraiyani, ya'ni Vahobiylar Saudiylarni 80 ming zambarak otilgan. Endi mana shu ham aslida o'sha Misr podshohlarini qay darajada bir hikmatsizligidan dalil o'sha paytdagi. Musulmonni yiqitganligiga endi shuncha xursand bo'lib, xo'p mayli kim bo'lgan taqdirda ham
80 ming zambarakni havoga otadimi? Kofirga otmaydimi shuncha zambarakni 80 ming? Shundan keyin xullas Abdulloh ibn Saud qo'lga olishdi. Ya'ni o'sha hokimi, saudiylarning hokimini ya'ni. U unga qo'shib o'sha saudiylar oilasidan juda ko'p kishini, ularni qavm qarindosh, bola chaqalarini, yordamchilari hukumatni tamomiy og'darishdi xullas. Saudi hukumatini Abdulloh ibn Saudning qarindoshlaridan hammasi bilan qo'shib qamoqqa olishdi. O'shani asnosida Muhammad Abdulvahobni oilasidan o'sha navaralarini ham qamatilgan, qamatilgan. Chunki Saudi davlatining asosiy ruhiy shaxslarida ular. Va keyin Daraiya shahrini tozaladilar aholidan. Ularni hammasini Daraiyada yashayotgan odamlarni Riyozga ko'chirdilar-da, hozirgi Saudiyaning poytaxtiga. Daraiya shahrini bo'lsa xaroba qilib tashladilar. Ya'ni umuman odam yashamasin bu yerda, qaytib shu saudiylar, vahobiylar tiklanmasin deb shaharni buzib yo'q qildilar. Aholini Riyoz shahriga ko'chirdilar. Shunchidan keyinchalik Riyoz shahri Saudiyaning poytaxti bo'lib qolgan ya'ni. Keyin Abdulloh ibn Saudni Ibrohim podsho ko'p o'sha saudiylar bilan Misrga jo'natdi. Muhammad Ali podshoning oldiga. Bu Abdulloh ibn Saud Misrga Muharram oyining avvalida yetib keldi. 1234 hijriy yillarda. Va uni Misrga davdaba bilan olib kirishdi, otga o'tkazib oldida ko'p askarlar, endi katta bir inqilobchini ushlashdi-da endi go'yoki. Hamma aholi chiqqan, piyoda, ulovda, ayol, erkaklar, bolalar chiqib, hamma yoqda katta tantana bilan olib kelindi uni Misrga. Va uni kirib kelayotganida ham Abdulloh ibn Saudni hamma yoqda zambaraklar otilinib, shunaqa qilib Misrga olib kelishdi Saudiyadan. Uni Ismoil podshoning uyiga olib borishdi. Muhammad Ali podshoning o'g'lini uyiga. Bulaq shahrida, Misrda, Qohirada. O'sha yerda bir kun turdi. Keyin tongda uni nimani oldiga, o'sha Muhammad Ali podshoning oldiga, Misrda bosh podshohi Shubroga olib borishdi. Shubro haligacha Misrda, Qohirada Shubro degan joy bor. O'sha yerga olib borishdi. Abdulloh ibn Saud Misr podshohining oldiga kirgandan keyin u yaxshi kutib oldi Misr podshohi Muhammad Ali podshoh. Uni ochiq chehra bilan kutib oldi, yoniga o'tkazib, u bilan samimiy gaplashdi. Unga aytdiki, buncha cho'zilish nima kerak edi dedi. Ya'ni taslim bo'lmay, shuncha payt o'zingni ham boshqalarni ham ovora qilib, nimaga qarshilik qilding deganda. Abdulloh ibn Saud aytdiki, "Al harbu sijal, jang chunki sijal" dedi. Ya'ni shunaqa bir marta biz g'alaba qilamiz, bir sizlar g'alaba qilasizlar, urush shu deganda. Keyin Muhammad Ali podshoh Misr podshohi Abdulloh ibn Sauddan Hijoz podshohi Ibrohim podshoh haqida so'radi. O'zi qo'ygan-ku, qanday shu Ibrohim podshoh? Yaxshi olib boryaptimi Saud ishlarini degan. Ya'ni uni haliga seni ko'zingga ko'rsatib qo'ydimi demoqchi-da. Meni askarlarim, sarkardalarim. Abdulloh ibn Saud aytdiki, "Ma qassara va bazala himmata." Hech nuqsonga yo'l qo'ymay bor himmatini sarflab urushdi. Sarkardang Ibrohim podshoh degan. Yani, o'g'li o'shani aslida. Biz ham xuddi shunday qo'limizdan kelgancha qarshi chiqib urushdik Ibrohim podshohga. Lekin Mavlo taqdir qilgani bo'ldi. Ya'ni biz yengildik demoqchi. Keyin Muhammad Ali podshoh aytdiki, "Men inshaalloh senga umid qilaman. Mavloyimiz sultonimiz qarshisida senga shafoat qilaman" dedi. Mana. Mana shu tariqki Misr podshohlari ham yaxshi muomala qilib o'tirib toza Abdulloh ibn Saudga va Mavloyimiz deganda Usmoniy xalifani nazarda tutyapti. O'sha Usmoniy xalifaga men borib o'zim gaplashaman. Seni tarafingni olaman, o'ldirmaydi seni demoqchi bo'lyapti-da. Shu dalilki haqiqatan Abdulloh ibn Saud Usmoniylarga qarshi emas edi aslida mana. Unga urush qilingani uchun urushdi. Shunda Abdulloh ibn Saud aytdiki, "Al muqaddar yakun, taqdirda bori bo'ladi" dedi. Ya'ni shafoat qilasanmi, shafoat qilmaysanmi menga qizig'i yo'q deganda. Shundan ham bilinadi bu Abdulloh ibn Saud aqidalik odam bo'lgan. Iymon e'tiqodlik odam. Shuning uchun ham hech qo'rqqani yo'q. "Xohlasang topshirib yubor" deyapti Istanbulga meni. "Xohlasang o'ldirib yubor o'zing" deyapti. "Xohlasang bor shafoat qil meni, xohlasang shafoat qilma." Taqdirda bo'lib bo'ladi degan. O'zini xotirjam tutganda. Buning uchun iymon kerak bo'lmasam, payg'ambardorlik qilib, "Yo, meni olib qolinglar, qaytib sizlarga xizmatingizni qilaman" degan gaplar gapirilardi. Keyin unga to'n kiygizdi mana, o'sha Muhammad Ali podshoh Abdulloh ibn Saudga. Keyin o'sha Ismoil podshoning uyiga ketishdi Bulaqdagi. Abdulloh ibn Saud bilan Muhammad Ali Saud
Shunda Abdulohim Saudni qo'lida bir sandiq bor edi kichkinagina. Muhammad Ali Pasha aytdiki, bu qanaqa sandiq dedi. Abdulohim Saud aytdi, buni mening otam Hujra-i Nabaviyadan olgan. Ya'ni qadimda Hujra-i Nabaviyaga odamlar hadiyalar ulashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qabriga hadiyalar qo'yishgan, sandiqlarda tilla kumushlar. Endi bu aslida hech qanaqangi bir sunnat ish emas. U yerda Rasulullohning qabrini oldiga tilla kumush qo'yish. U quruqqa uni o'sha hokimlar yegan uni. Yoki o'sha haramda xizmat qilib yurgan xizmatkorlar yegan u tilla kumushlarni. Xullas, hozir mana shu Abdulloh Saud ham bir sandiq tilla kumush durjavhar ko'tarib olgan. Masalan, podshoh so'rayapti, bu nima desa, mening dadam Saud Hujra-i Nabaviyadan olgan buni, deyapti. Hujra-i Nabaviyaga qilingan o'sha hadiyalardan bo'lgan tilla kumushlar, mana qarang. Aslida fuqarolar buni olish joizmi, nojoizmi? Hukmida ixtilof qilganlar. Vaqf qilib tashlayaptimi uni odamlar yurgan Hujra-i Nabaviyaga? Nima bo'lganda ham xullas hokimlar shunday ketgan u. Nima qilasan buni, dedi Muhammad Ali podshoh. Aytdiki, men sultonga olib boraman, dedi. Sultonga sovg'a qilaman, deyapti-da, ya'ni Usmoniylar sultoniga. Uni ochib qarashsa, sandiqni ichida 3 mushaf bor ekan. Dur javhar bilan ziynatlangan va 300 dur bor ekan, katta-katta dur. Va bitta zumrad donasi bor ekan, katta. Va tilla taqinchoq. Xullas, ana shu Hujra-i Nabaviyaga hadya qilingan qimmatbaho toshlar. Shunda Muhammad Ali Pasha aytdiki Abdulloh Saudga. Oting Hujradan olgani bundan ham ko'p bo'lsa kerak, dedi. Ko'proq yegan bo'lsanglar kerak, hali men olganinglarga qaraganda deganda. Muhammad Saud Abdulloh Saud aytdiki, men otamda topganim shu, dedi. Otam Hujra-i Nabaviyadagi hamma taqinchoq munaqangaligi tilla kumushlarni otamning o'zigina olmas edi. Chunki balki u Hujradagi narsalardan ko'pini arablar olgan va ahli Madina va o'sha yerdagi Masjid Nabaviydagi xizmatkorlar o'zi talon-toroj qilgan yurdi degan. Bitta meni otam olmagan, deyapti-da endi. Va Makkani sharifi ham olgan kerak bo'lsa, deyapti. Ya'ni sizlarda haligi qo'ygan hokimliklar ham, deyapti. Shunda Muhammad Ali Pasha buni tan oldi. Aytdiki, to'g'ri, o'sha Makkani hokimi sharif g'olibda ham ko'rgandim men shunaqangi durjavharlarni, degan. Nima keltirilyapti buni? Toki kimdir kuyla aytmasin, ana, vahobiylar bilan saudiylar Hujra-i Nabaviyaga qilingan hadiyalarni yegan deb. Uni hamma yegan. Bitta vahobiylar bilan saudiylar emas. Uni hamma yegan. Mana tan olib aytyapti, o'sha Usmoniy podshoh, Usmoniylar tomonidan qo'yilgan podshoh Misrdagi, ularni o'zi Makkaga hokim, Madinaga hokim qilib qo'ygan sharif g'olib ham Ahli Baytdan bo'lgan odam ham. O'sha ham yegan, o'shanda ham ko'rganman shunaqangi durjavharlarni, deydi. Keyin buni hozir Abdulloh Saud Usmoniy sultonga olib ketyapti, ya'ni Baytulmolga topshiraman deb olib ketyapti. O'zining cho'ntagiga olib ketayotgan yo'q-ku uni solib, ya'ni. Shunday qilib keyin Muhammad Ali Pasha Abdulloh Saudni Istanbulga jo'natib yuboradi oxiri. U keyin Istanbulda uni olib borib, ko'chalarda aylantirib, mana katta bog'ida ushladik deb bir necha kun hamma yoqda uni sharmanda qilib aylantirib, oxiri dorgosib o'ldirishadi Usmoniylar. Bu voqealar Usmoniylar xalifalaridan Sulton Mahmud zamonida bo'ldi. Usmoniylar sultonlaridan 30-chi sulton bu. Sulton Mahmud o'shani asrida bo'lyapti voqealar. Buni mana Imom Shavkoniy rahimahulloh Badrut Toliq kitobida ham naql qilganlar. Sulton Mahmud ibn Abdul Hamidni Sulton Rum deb gapirganlar, ya'ni o'sha paytlarda hozirgi Turkiya hududlari Rum deb gapirilgan. Xullas, maqtaganlar shu sultonni, Imom Shavkoniy. Adolatli sultonlardan deb. Endi bu voqealar esa mana saudiylarda o'ldirilganligi o'sha bir tavil bilan bo'lgan, bog'iy degan tavil bilan fitnachilar roli bo'ldi dedik bunda. Bog'iylik qilmasligiga qo'ymadi ham saudiylar fitnachilar. Makkaning hokimlari. Shu sababdan oxir Usmoniylar uni o'ldirdi. Tabiiyki, endi Saud oilasidan ana shunaqangi shuncha qiyinchiliklar bilan davlat tiklagan odamlar va yana shuncha Usmoniylarga itoat qilaman desa ham ularni dorgosi o'ldirilgandan keyin bu narsa ham Saud oilasiga ta'sir qilgan. Muhammad Vahob oilasiga. Ularni qanchasini qamashdik. Ana shuning uchun keyin ular boshqa masalalarga o'ta boshlagan keyin. U o'zi bu Usmoniylar turklar, bularga xalifa bo'lishga kim qo'yibdi? Bular o'zi suflar, bular o'z ichida qanchasi qabrga sig'inib yurgan mushriklar, ana unaqangi narsada fujurga o'tilni boshlaydi endi. Lekin qars bir qo'ldan chiqmaydi ana shunday bo'lish uchun ham. Ikkala tomonda ham roli bor bunaqa narsada.
aslida mana Abdulloh ibn Saud o'zini taslim qilgan deyapti, Imom Shovkon aytyapti, qarang. Abdulloh ibn Saud ibn Abdulaziz o'zini Usmoniylarga taslim qildi. Qochib ketsa bo'lardi, yana askar to'dalab urushsa bo'lardi, o'lgunicha turib. Lekin qon to'kilmasin deb o'zini taslim qilgan.